Assalomu alaykum hammaga. Mana biz navbatdagi заказ larimizni tayyorladik. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli chiqqan. Bu заказ imizni Jizzax viloyatiga tayyorlab berdik. 14 talik qilib ko'rishingiz mumkin materiallarini. Chiroyli chiqqan juda ham. Choklarni ham ko'rishingiz mumkin mana. Materiallar yaxshi, турецкий, Xitoy materiallaridan foydalandik. Oyoqlari temirdan. Краска si порошковый краска qilib ishlab berganmiz. Xo'p, stolini uzunligi 4,5 metrga tayyor bo'lgan. Xo'p, bu stol stullarimizni ko'proq mehmonxona, kafe, restoranlarga ham olishyapti. Ko'rishinglar mumkin. Judayam chiroyli chiqyapti. Mehmonxonaga hozir oxirgi modasi shu ekan. Kimga shunaqa chiroyli to'plamlar kerak bo'lsa, o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Доставка xizmatlarimiz ham butun O'zbekiston bo'ylab mavjud. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda yetkazib beramiz. Xo'p, narx-navo bo'yicha описание da telefon raqam qoldiramiz. Bemalol telefon qilishingiz mumkin yoki директ dan yozishingiz mumkin. Поддержка uchun layk va подписка bosib qo'yish ham esdan chiqmasin. Hammaga rahmat.